San ota onangga qaravur, Uvays Qaraniydek payg'ambarni do'sti bo'lib jannatda birga bo'lasan. Qo'y oldi qochdilarni, qo'y har xil gaplarni. Sani dunyoga kelishingga sababchi bo'lib bir parcha etligingdan boqqanlarni Olloh 40 ta oyat qilib olib keltirib qo'yibdi 7 ta 8 ta surada. Bandamni esdan chiqib qolmasin. Sen o'shani bajar. Sen o'shani bajar. Bu yoqdagi hayotingni chiroyli o'tishini, yaratganim senga o'zi to'g'ri yo'lga boshlab qo'yganini o'zing bilmay qolasan. Vala tanharhuma, ularga do'qqima, jerkima. Ko'ryapmiz azizlar. Tuppa tuzuq yigitlar otasiga ha unaqa qilmay, mana qilmay, ota indamagan bilan yuragi chizillaydi inson. Onang uncha parvo qilmas, onani-ku ba'zilar xuddi bir cho'riday do'qib yuborar ekan. San osmondan 20-25 yosh bo'lib tushmagansan. Ishqingda zoldim netay g'amgin dimog'man, Ishqingda zoldim netay g'amgin dimog'man, Bemor furqatingman uzoqu.